Mana hisobotlar. Mana bu yerga imzo qo'yasiz. Shu yergami? Aha. O'tgan oyning hisobotlari nima bo'ldi? Jasurbek Shavkatovich, yangi hamkorlarimiz kelishdi. Kiraverishsinmi? Kiraverishsin. Xo'p, bo'ladi. Endi qarang. Mana bu yerga ham imzo qo'yish kerak. Xo'p. Buni mana bu hujjatda. Ha, bungami? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelishdingiz. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshimiz. Mana bu hujjatlarni bu yerga olib qo'yamiz. Siz yaxshimisiz? Rahmat. Ishni boshlaymiz. Shartnoma sizdami? Yetaklasin bizni muhabbat, g'amlaringni chiqar ko'ngildan, shod kunlarni eslaylik faqat. Sayr etaylik kel birga erkam, rozi ketsin bizdan umrbod. Shodlik uchun yaralgan olam, sevmoq uchun berilgan hayot.